Ham haromi. Onangni ko'tiga sikaman, Roza. Hozir uyingga borib Basharingga amin bilan o'tiraman, dunyoni qizig'ini 15 sotka bo'lsam ham, 15 sotka bo'lsam ham, mana eshit qil. Hozir Ishit qil, man sani ishit qilmayman, kercha. Guchini amini yalagan haromi videolari tarqaldi, ye, ul. Hozir U, мусор. Borib, hozir Мусор motoritsitiga haromi, borib, shu мусор. sochingdan shunday olib, og'zi Давай, давай, badaningga ke, sikaman, 15 sotka Samarqanddaman, bo'lsam. ke, nimaga 15 odamga sotka bo'lsam ham, haqiqatni gapirsang hozir yo'qmiydi? borib Uchini amini yalagan haromi. Balkoningdan borib, olib tushib pastga og'zi badaningga sikaman. Amelonmi bu? Muomala qil onangni. Amelonmi bu? Ha, To'y guchida muomala qil sikkan onangni videolar ko'tiga bor. Sikasan. Onangni og'ziga sikasan, конченый ni. Samarqand nomini harom qilding, onangni ko'tiga sikay. Ikkita qoshingni olib. Onangni og'ziga olmanim san harom bachani. Ha, san Begona harom qilding. Samarqandni nomini nima TikTokka qilding? paydo bo'lding. Samarqandni nomini nima TikTokni ham qilding? onangni o'miga tiqib qo'yasan, onangni ko'tiga sikay. Begona harom qilib kelding. San ham onangni Begoga bording, уже Bego San ham bordi, onangni. sani bildi san kimligingni. Kimligimni Begona polni harom qilding. San o'ye, TikTokdan qayerdan paydo bo'lding? sharmandadan Qiz boladan onangni sikadigan.